Barchangiz kelganlar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkazib. Aziz do'stlar, bugungi videolarimiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia uchramonlar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi, 30-iyul le sanasi 2023-yil yakshanba kuni. Bizning sofir yurtdan yurib ko'radigan aka-ukalarimiz, oltin boshlar davom etsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat tirsak, hammalaringizga nasib bo'lsa, aylasin bo'lamiz. Xo'p, bizning kuzatuvchi yurtdoshlarimiz 74-75% biz obuna ko'rishyapti. Ekraningiz mashina chiqib turadigan obuna tugmasini bittagina yozib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasizlar. O'z biznesingizni, o'z mahsulotingizni bizning kanalimizga reklama qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu reklama nomerlariga telefon qilishlaringiz mumkin. Xo'p. Qana Nexia uchramonlar narxiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlar kerakli biladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Toshkent Motors kompaniyasi endilikda Jack rusumidagi Sunray M4 va V4 variantidagi mikroavtobuslarni taklif qiladi. Mikroavtobuslarimiz benzinligi ham bor, gazligi ham bor, zavodskoy holatda. Undan tashqari elektromobillar, yuk avtomashinalari, avtofurgonlarni taklif qilib oladi. Bemalolsiz ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanib, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Promokod Bek Buxoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Yengil mashinam bilan mana shu angiq Percept tortib oila tebrataman, tadbirkor bo'laman degan akalarimiz diqqatiga, sizlarga Buxoro viloyati Galavosiyo shahridan mana shunaqangi Percept yasaydigan sexga yetib keldik. Xo'p, Samglavni kreditga, naqdga pul ko'chirishga imkoni bor. Dastavkalari butun O'zbekiston bo'ylab. Xo'p, bitta moslik deysizmi, ikkita moslik deysizmi? Qaysidan desangiz, tentlik, bestent nasib bo'lsa, xudo xohlasa videoni bittadan like tugmasini bosgan holatda ko'rishni boshladik. Qani videoga marhamat. Mana sizlarga Nexia uchramonlardan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 30-iyul 2023-yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Nexia 3 avtomashinamiz. Rullar gidravlik ekonomizer ABS'lari bor, kondisionerlari bor, yoqilg'isi benzinda. Diskasi Euro balonla yumshoq holatda. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chihol kiygizilgan, nenonim tashalgan. Korobka avtomat. Mana. Ravon brendida. Nima zapaskalar bu? Aka, yil 2019 mi? Yurgan nechta? 130 ming. Korobka avtomat. Kraskasi qanday? Kraska bitta shu orqa eshik. Shu orqa eshik. Pulni necha pul aytyapsiz? 11 deyamiz. Aytilishi 11. Naqd bilan kelsa qarz 10 bo'ladi. Ha, avtomashina Ravon aka. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 473. 11 66. Aka, firma nomeriga ekan chiqarish muammo bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, u dokumenti 2000-chiga chiqadi, ha? 2000-chiga. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 93lik. 473. 11 66. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qaysi tumanni mashina? Qorako'l. Qorako'l tumanining mashinasi egalaridan. Sizlarga Cobalt Nexia 3 dan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 avtomashinamiz. Mexanika. Xo'p, konditsioner bor, rullar gidravlik ekonomizer ABS'lari bor, yoqilg'isi benzinda. Diski Euro balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'yinlarimiz knopkada chihol kiygizilmagan, nenonim tashlanmagan. Korobka mexanika. Balon ключ hali turibdi. Zapasga tushgan damkrat bor. Orqa yuk xonalar. Kraskasi qana? Aka. Kraskasi sponsor adnoy yil 2000. 1400 ming. Yurgani 78 mingta. Puli necha so'rayapsiz? 11300 deymiz, kelishtirib beramiz. Aytilishi 11300, naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Kiritgan chiqarib berib olamizmi? Imkoni bor. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 300 0331. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Nexia 3 avtomashinamiz. Rullar gidravlik 3-chi pokolenie metan gaz kondisionerlari bor, ABS'lari bor. Buni. Diska, saka diska balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada chihol kiygizilmagan. 7 depolik tashalgan korobkasi avtomat.
metan gazımız zapaska tüşkün. Metan 65 litrelik aka. Kraskası qana bunu aka? Kapot krelda kraskası bor. Yili 2018 dediz. Yurgan neçə kilometr? 62 min de. Pulçi? Ön yarımıza beri var mısın? Nasıl mısın? Telefon numarınızı atın. 97'lik. 306. 003. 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 Rulları gidralık ekonomizer, abisleri bor, kansanerleri bor. Hoş olasan be. Otin değil mi? Behruz. Kanak olasan. Bunga avtobus olib beramiz. Kattaroq. Xo'p, yoqilg'isi benzinda avtomashinamizni. Kiskas Euro balonlar yangi. Shuni izolyatsiya bo'lmagan, o'ynala knopkada. Xo'p, chuqur kiygizilmagan, nom tashlanmagan, korobkasi mexanika, audio sistemalari bor. Pozitsiyasi 2. Там крат балон ключ запас келет түшкен. Yoz lazım. 11 000 сөйләпсем ака? 19-нчы ел. Нечтә йөргән? 69 000 йөргән. Бензинда. Телефон номерыгыз? 91-231. 91-241-2-41-20-30. Арзан беләдем ака? Кирткән чыгар бер беләсезме? Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Ukrainadagi Nexia 3 dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 avtomashinamiz rullari gidravlik ekonomizer ABS-lari bor, 3-chi pokoleniya metan gaz va konditsionerlari bor avtomashinamizning. Diskasi Euro diska, balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynala knopkada chuqur kiygizilmagan, dinolim tashlanmagan. Korobka mexanika, audio sistemalari hamma narsasi bor. Metan gazımız dam kıvat balon kuluç zapas gelet tüşka. To yili 2020 deriz yürügen neç kilometre? 70 bin. Kraskas çi? Kraskas toza cam. Toza. Pulun neç bir soruyoruz? 11-2 diyorumuz kereşamız. Aytiliş 11-2 nakke savdosu bu. Telefon numarı zaten. 91'lik 444 73 kimga ma'qul beradigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qaysi tumanning mashinasi? Buxoro shahrining mashinasi. Mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan oq rangdagi Nexia 3. Konditsioner bor, rullar gidravlik ekonomizer qo'yish ABS-lari bor. 4-chi pokoleniya propan gazda. Iske Euro balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'ynala knopkada tonirovka ruxsati bormi? Buraya koyalım mı? Kendisi ne var? Çikol ki gizli magan, yine onu taşıyalım bakalım. Karopkamız mekanika. Hıp, ana indi. Salamu aleyküm, yaşım. Sağol ile yaşım. Yürümez, menet. Aka, şurkalla. Şerala mı? Hıp, kraskas kanay. Kraskas toza yili 2000. 18. Yürüganı. 61 mingda. Pul uchi? 1700. Aytilishi. Naqd bilan kelishamiz, anasi bo'lsa. Avtokreditdan bo'ladi. Avtokreditga ham chiqarib berib bilamiz. Telefon nomeri? 91-lik. 407. 77-37 kimga ma'qul beradigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3. Yil necha aka? 2019-20. Xo'p, konditsioner bor, rullar gidravlik ekonomizer 4-chi pokoleniya propan aka. ABS-lar bor, motor xonasiga suv tegmagan. Mashinangiz nomingizga. Xo'p, egalaridan. Diski Euro balonlari yangi holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'ynala knopkada chiqol kiygizilmagan. Nima tashlangan gubka. Korobkamiz mexanika. Propan gazımız, damkrat balon kuluş. Aka zapaskan kuş bir aramızı nasıl mesela?
uyga. Nasıl bize savdamız pişse, kulak olasa beramız. Hop, yili 2000. 19'ga 20. Yürgen ne işte doğru? 78. 78 minta kraskası çe? Top tozu. Top tozu. Pulun ne işbirliği var? 11200 diyor. Aytılış 11200. Demek ki sen. Nahtlan kisak nasıl bize çıralım? 11 gel, bir anda. Aha. 40 gem çıkar bir bilanız mı doğru? İmkanı bora. Telefon numarı zaten. 91'lik. 91'lik. 419. 419. 0522. 0522. Kimge makul bize alakaya çıkarsınlar. Bukhara tumanı moşunu mu? Yok şehir. Bukhara şehrinin moşunası. Xo'p, mana sizlarga Ukrainadagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Rollar gidravlik, ekonomizer, ABS-lar bor, konditsionerlar bor, yoqilg'isi benzinda. Diska yevro ballonlar holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada chixol kiygizilgan, ninonim tashalmagan. Korobkamiz mexanika. Xo'p. Chaqmoqchi. Bilmayman lekin aka. Xo'p, avtomashinamizning orqa yuk xonasini ko'rib o'tamiz. Zapaskasi tushgan. Xo'p. Yili 2000. 19 yurgani. Yurgani 79. 79 mingda kraskasichi? Toza. Toza. Pulini nechta so'rayapsan? Pulini 1700. 1700 aytilishi. Ha, savdo. Naqddan kelsak arzon bo'lar. Kreditga ham chiqarib berib olamizmi? Telefon nomer 91 91lik 97 91lik 417 77 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar Nexia 3 mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozoridan xo'p 3-chi pokoleniya metan gazimiz bor rullar gidravlika ekonomizer ABS-larimiz bor va konditsionerlarimiz bor yoqilg'i metan va benzinda diski yevro ballonlar 4 yumshoq yangi holatda Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada chixol kiygizilmagan, ninonim tashalmagan korobkamiz mexanika. Moygadan keyin shunaqa bo'ladi aka bu. Ochilmadimi? Vakuum havo qisiladi-da. Qo'ying aka, qo'ying, qo'ying. Mayli, zapaskani ko'rmadik, ko'rmadik. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi radnoy. Kraskasi radnoy yili 2000. 2019-yil. Aha. Yurgan nechi kilometr aka? 64 ming yurgan. 64 ming kilometr yurgan yo'llar. Pulini nechta so'rayapsiz? 11 ming bo'lsa beramiz. 11 mingga berib yuboramiz, anasi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 612. 70-79. 70-79 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Rullari gidravlika, ekonomizer 3-chi pokoleniya metan gaz va konditsionerlari, ABS-lari bor. Avtomashinamizning xo'p. Diskasi yevro diska ballonlari yumshoq. Shumka bo'lgan. Oynalar knopkada. Chixol kiygizilgan, ninonim tashalgan, korobka mexanika. 60 mingta yurgan yo'li. Jiyan, qalaysan? Metan gazımız zapaska düşmeyen damkrat balon kuluşla Aka, yili 2000 21 yürgen neç kilometr? Yürgen 60 bin tek kraskes rad mı? Pulun neç kusuruz? 11.800 aytilışı Nakta bulan kesek arzon bile Telefon numarı zaten 88'lik 866 66 93 Kaç tumanlı moşuna? Jondor tumanlı moşunası egalardan Xo'y, bana sizlarga çok usuvetteki Nexia 3'dan körsü ötemiz Bu horo avtomobil bozordan yili ne çiziniz aga? 20'nci yılda işlep çıkarılgan Konditsioneri bor Rullar gidralık ekonomizer ABS'ları bor Yoqilg'i benzinda Xo'y, diske saket diske balonları xolatayan Acayip Şuma izolyatsiya bo'lmagan Oynalar knopkada chixol kiygizilmagan Korobka avtomat. Sağ olun. Zapaska düşmeyen damkrat balon kuluç havası joy joyda. Xo'p, yili 2020. Yurgan neç kilometr aka?
54 mingta kraskasichi. Top toza. Top toza. Pulini nechta so'rayapsiz? Pulini 13 ming deyapmiz, kelishamiz. Aytilish narxi 13 ming, naqd bilan kelsak savdosi bor narsa bo'lsa, aka. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 99lik 702 79 72. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Barter, avtokredit, naqd, pul ko'chirish, hammasi bor.